Salam balacanlar. Bugünkü dersimizde tayyar olsanız, matematika dersimizin başlayınız. Bugünkü dersimiz mevzusu, 102 sanı bilen 3 sanının köpeytmesi, 306 sanı bilen 3 sanının bölünmesi, körünüşteki yazma köpeytiriş ve bölüş mevzusunu müstahkemler. Bugünkü dersimizde siz, hanelerden biri 0 bölgende, 3 haneli sanını 1 haneli sanı köpeytiriş ve bölüş algoritmini kullanasız. Dersligimizde berilgen 12-ci betdagi 1-ci tapşırıqqa etibar qaratamiz. Hisoblashlarni ustun shaklida daftaringizga yozing. 1-ci qatordagi hisoblashlar qiymatini o'sib borish tartibida, 2-ci qatordagi hisoblashlar qiymatini kamayib borish tartibida yozing. Hosil bo'lgan maqolni o'qing. O'qigan maqolingizni o'qituvchingizga yuborish esingizdan chiqmasin. Qani bolajonlar, unda harakatimizni boshladik. Aqlingni charxla. Ko'chadagi bitta ko'chatni sug'orish uchun 9 litr suv sarflanadi. Shunday 101 ko'chatni sug'orish uchun necha litr suv kerak bo'ladi? To'g'ri bolajonlar, bu masalani hisoblash uchun nima qilamiz? Daftarimizga yozib, o'quvchiga, o'qituvchingizga yuborish esingizdan chiqmasin. Keyingi masalani ishlaymiz. Xona o'simliklarini sug'orish uchun 5 litrli 3ta idish va 10 litrli 2ta idish suv sarflandi. Xona o'simliklarini sug'orish uchun jami necha litr suv sarflanadi? Qani bolajonlar, bu masalani ham yechib, daftarimizga shartini yozib, javobini yozib, o'qituvchiga yuborib qo'yamiz. Barakalla bolajonlar. Kundalik hayotimizda matematika. Diqqat bilan tinglang. Bog'bon bo'yi 4 metr va eni 2 metr bo'lgan yer maydonini tor bilan o'rashi kerak. Unga necha metr tor kerak bo'ladi? Qani bolajonlar, birinchi galda yer maydonining yuzasini topishimiz, qanday topishimiz kerakligini esimizga tushirib olishimiz kerak. Yuzani topish uchun bo'yini eniga ko'paytirishimiz kerak. Aynan shunday yer maydonini sug'orish uchun haftada 1 kvadrat metr maydonga 101 litr suv sarflanadi. Yer maydonini sug'orish uchun bir haftada necha litr suv kerak bo'ladi? Qani hisoblab ko'raylikchi bolalar. Sizlarga yana bir yordam. Bir haftada necha kun borligini hammamiz bilamiz. Bir haftada 7 kun bor. Qani bolalar, daftarimizga hisoblab yozib, o'qituvchiga yuborishga harakat qilamiz. Berilgan topshiriqni kattalar yordamida hisoblashga harakat qilib ko'ring. Ko'ldan 9 litr va 5 litr sig'imli chelaklar yordamida 6 litr suvni katta idishga qanday quyib olish mumkin? Kattalarning yordamida hisoblab, o'qituvchingizga yuborib qo'yishni unutmang. Uyga vazifa. Darslikdagi 13-chi betdagi 5-chi misol. Berilgan ifodalarni taqqoslab, daftarimizga chiroyli yozib, o'qituvchiga yuborib qo'yamiz. Darsimizga qayta bog'lanish. O'quvchilar, bugungi dars sizlarga yoqdimi? Darsingiz haqida fikrlaringiz bo'lsa, ustozimga xat uslubidan foydalanib, bugungi darsimiz haqida fikrlaringizni o'qituvchingizga yozib yuborishni unutmang. O'quvchilar, uyda qolib, dars tayyorlab, uydan chiqmasdan o'tirishni unutmang.